Eng qimmat qo'l telefoni qancha turadi? Bu savolga javobni Apple kompaniyasidan olamiz. Sayyoramizdagi eng qimmat qo'l telefonini dunyoga mashhur Apple kompaniyasi 2014-yil ishlab chiqdi. iPhone 5 qora olmos 15.3 million dollar. Bundan baland narx bo'lmasa kerak. Apple kompaniyasining ushbu qo'l telefoni korpusi 135 karat oltindan ishlangan. Displeyning himoyasi qattiq sapfir oynadan bo'lib, boshqarish tugmachasi uchun yer yuzidagi eng kamyob 24 karat qora olmos ishlatilgan. Smartfonni bezagi uchun 600 ta kichik brilliant kerak bo'lgan bo'lsa, kompaniya logotipi uchun yana 53 ta brilliant ishlatilgan. Qora olmos texnik jihatdan ushbu kompaniyaning boshqa modellaridan farq qilmaydi. Asosiy farq faqat tashqi ko'rinishda.